Assalomu alaykum va rahmatulloh. Safo ila Marvan orasida yurarkanman, dastlab bu amalni bajargan Hojar ona qanaqangi qiyinchiliklar bilan yurganiga subhanalloh. Suv ichaman desanglar suv. Qulayliklar. Nafas olaman desangiz ventilyatorlar. Charchab ketdim desanglar aravalar, Qur'on o'qiyman desanglar Qur'on. Chanqadim desanglar Zamzam suv har bir 20 metrda 30 metrda. Agar xasta bo'lib yotib qoladigan bo'lsanglar 5 minutga qolmasdan tez yordam olib ketishligi va Hojar ona mana shu joydan Alloh taolodan yolvorib, tavakkul qilib, yolvorib 1 yugurdi, 2 yugurdi, 3 yugurdi, 4 yugurdi, 5 yugurdi, 6 yugurdi, nahotaki 7 yugurgandan so'ng Robbim azza va jallaning rahmi kelib Jibril alayhisalomni onidan jo'natishligi va Jibril alayhisalom Ka'baning yonidan nima qilganligi, qanotlari bilan yerga urib Zamzam otilib chiqqanligi va payg'ambar alayhisolatu vasallam ma uzamzama lima shuribalah dedilar. Kim Zamzam suvidan nima niyatida ichsa, bas o'shangadir dedilar. Shu uchun mana shu Safo ila Marvan orasida yurarkansizlar, istig'forni ko'paytiringlar, Allohga yolvoringlar, duo qilinglar. Bejizga Robbim azza va jalla oyatda a'udhu billahi minash shaytonir rojim innas safa wal marwata min sha'airillah demadi. Albatta Safo bilan Marva Allohning shiorlaridandir dedi. Alloh taolo eng suygan amallardan bittasi. Tavofdan ikkinchi o'rinda turadigan ibodatdir azizlar. Ana shuni qadriga yetaylik.